Assalomu alaykum. Taraflar dasturimizga xush kelibsiz, Oybek Ahrorovich. Va alaykum assalom, xush vaqt bo'ling. Uzoq yillardan beri media sohasidasiz. Televideniya, radio, jurnal, deyarli barcha mediada ish faoliyatingizni maromiga yetkazib, bugun kungacha juda ham ko'p shogirdlaringiz mana ishlashmoqda va bugun ham nufuzli xususiy kanallarning birida asosiy muharrir sifatida faoliyatingizni olib bormoqdasiz. Bugun gaplashmoqchi bo'lgan gaplarim shundan iboratki, xuddiki mediani ko'rib, ichiga kirib yoki telekanallarni kuzatib, radiolarni eshitib, deyarli biz barcha narsani qilib bo'ldik. Endi boshqacha yondashishimiz kerak telekanallarga. Chunki katta monitorlardan foydalandik, ochiqlikdan foydalandik. Dengiz bo'yida ham masalan dasturlar tayyorlandi, boshqa bo'ldi. Nima uchun juda ham zerikarli? Namuncha biz sig'mayapmiz medianing ichiga. Bugun tomoshabin ko'rmayapti telekanalni, tomoshabinga yaxshi kontent qilishimiz kerak degan narsalar haqida ko'p o'ylaymiz, lekin biz barcha imkoniyatlardan foydalanib bo'ldik. Endi nima qilishimiz kerak? Telekanalni tomoshabinni ushlab qolish uchun telekanalni kontentini YouTube kanallardan yoki o'sha internetdagi bemaza narsalardan ehtiyot qilishimiz uchun qanday ishlarga qo'l urishimiz kerak? Bu haqida o'ylab ko'rdingizmi yoki bu narsa sizni tashvishga soladimi demoqchiman? O'ylab ko'rishim tabiiy, chunki shu sohadaman. Shu soha mani hayotimda, shaxsiy hayotim bilan ish bilan bog'liq bo'lgan hayotimni orasida farqi yo'qda, chunki men rostmana munosabat qilishni yoqtiramanda ishimda ham. Deylik, oilamda ham xuddi shu narsaga amal qilishga harakat qilaman. Hozir aytayotgan narsalaringiz o'zi faktlarni aytib turibsiz. Hamma narsa qilib ko'rdik. Nima uchun e'tibor tortish uchun deyapsiz? Lekin biz shu nazarimizda shunaqa. Hamma nima desam ekan, o'yinlarda o'ynayapmiz va bir-birimizdan ko'chirma qilyapmiz. Bir vaqtning o'zida aslida bir narsani tushunmayapmiz, o'zimizni aldayapmiz. Nimaga? Chunki biz o'zimizni juda mayda narsalarga loyiq ko'ryapmiz-da. Biz o'zimizni mayda narsalarga loyiq ko'rib va bundan qoniqqanimiz uchun telekanal orqali va o'sha o'rta miyona narsani tomoshabinga ham o'rta miyona narsani va u shuni xohlayapti degan ma'noda beryapmiz va o'zimizni ishontiryapmiz. Biz bilasizmi, o'rgatyapmiz. Kim o'rgatyapmiz? Ko'rishadi albatta. Balki reytingi ham yaxshi bo'ladi. Hamma emas, lekin reytingni belgilovchi odamlar deb o'ylaymiz, faqat televizor tomosha qilib o'tirgan odamlar deb hisoblaymiz-da. Biz yo'qotyapmiz, yo'qotayotganimiz tarix olganimiz yo'q. Faqatgina o'sha sanoqli odamlar belgilab berayotgan reytingni ko'rsatkich deb hisoblayapmiz. Biz o'sha odamlar orasiga boshqa tomoshabinni qo'shmayapmiz va yo'qotishlardan qo'rqmayapmiz. To'g'risi, men aksincha buni boshqa tomonni hisobga olaman. Men uchun inson muhimda, tomoshabin bu inson alohida va u haqli hamma narsaga, yaxshi narsalarga va baland narsalarga. Agar men uni u xohlagandek, u o'sha bir joyda qimirlab turib, fojialarga o'ralashib qolgan paytda men uni qutqarmoqchiman, qutqarmayapman, men unga sherik bo'lyapman. Qaysidir alamzada odam bu tomoshabinga men sherikman xolos. U o'ziga qulaylikni olyapti televizorda ko'rib. Ana, shunaqa yashasa bo'lar ekan-ku deydi. Yoki mana shunaqa o'rta miyona mayda fikrlash bilan yashasa bo'lar ekan-ku deyapti-da. Tushunyapsiz? Biz kim uchun qilmayapmiz? Biz uni qutqarmoqchi emasmiz, biz uni qutqarmayapmiz, uni o'sha ojizligidan foydalanyapmiz. Ojizligidan foydalanish bu yomon narsa. Sharqda masalan andisha degan narsa bor va ba'zi bir narsalar mumkin emas va shunaqa zo'rki, bu zo'r. Ana shu chegarani o'zi zo'r. Odobda, axloqda, munosabatlarda ba'zi bir narsalar ko'rsatilmasligi, gapirilmasligi juda ajoyib narsa. Buni o'zi tarbiyada aslida. Chunki siz o'sha xunuk narsalarni xohlagan paytingizda, xohlagan joydan ko'rasiz va o'zingiz tushunib olishingiz kerakda. Buni ommani oldiga chiqarib va shuni orqasidan e'tibor tortish bu noto'g'ri deb hisoblaymiz. Men tomoshabinga ergashishim kerak emas. Men uni balandroqda, masalan, o'zim millatdoshim bo'lishim mumkin. Millatdoshim, yurtdoshim. Men uni balandroqda ko'rish xohlayman. Televideniya odami sifatida uni balandda ko'rish xohlayman va shunga harakat qilaman. Istasam istamasam bu narsani o'zimga nima deydi, taqiqlamayman, men moslashmayman. Mani vazifam shu bo'ladi. Hozir o'sha siz aytayotgan hamma narsada bosqichlardan o'tib bo'ldik va eng muhim narsani unutyapmiz demoqchimanki, biz tomoshabinni boricha mana sizga shu bo'ladi, yetadi deb bermasligimiz kerak.
biz aksincha uni balandga ko'tarishga ko'tarish yo'lini topishimiz kerak. Va u albatta yetadi, unga kerak o'sha narsa. O'zini muammosini hal qila oladi. Uni o'sha holatida, bechora bir holatida o'sha aytaman, ojizligidan foydalanib biz tomoshabin qilmasligimiz kerak. Aksincha biz uni o'ziga o'zi yordam bera oladigan bo'lish kerak. Kuchli odamga aylantirishimiz kerak. Buning uchun etalon bo'ladigan nimanidir aytilish kerak. Turtki bo'ladigan, unga tarsaki bo'ladigan yoki qanaqa holatda bo'lishidan qat'iy nazar, chiroyli narsa ko'rsatasizmi, xunuk narsani ko'rsatasizmi, professional yondashsangiz va buni yo'lini topsangiz, o'sha aytadigan gapingizni, ko'rsatadigan narsangizni, formasini topsangiz, albatta u ko'radi, ishonadi. Lekin u o'rganadi u narsaga. Chunki biz unga begona bo'lmagan narsalar gaplashamiz. Har kuni bir xil narsani tiqishtirmaymiz. Yoki o'zi kelgan yulduzlarda ham mayda chuydalarsalar orqali emas, aksincha uni nima ichida, nima bor, sterjeni nima, nimasi asosi bor ekan, shu asosni topmayapmiz-da, biz yo'q, biz uni hamma jinnilar qildirib ko'rishini xohlaymiz. U xohlaganicha menga yarashadi deb bizga biz oldimizda o'sha o'yinni o'ynab beradi. Chunki biz televiziya odami sifatida biz ulardan shuni kutyapmiz. Dunyo miqyosida, ya'ni yetishgan davlatlar hammasi o'sha aktyor va aktrisasi yoki qo'shiqchilari medianing ichiga, masalan, televiziyada boshlovchilik qiladi yoki o'zlarini qanaqadir shoulari bor. Biznikilar hali tayyor bo'lmasdan turib bu narsaga qo'l urgandaydi go'yo. Yoki o'sha siz aytgandek, yuqoridagi fikrlaringizni jamlab bir narsa ayta olaman. Biz tomoshabinga kerakli emas, xohlagan narsasini berib katta xatoga yo'l qo'yamiz. Agar biz kerakli narsani berganimizda bugunga o'xshab shunaqa fikrlar paydo bo'lmasdiki, televiziya o'zini odamlarini yo'qotdi yoki YouTube endi bundan buyog'i boshqa, lekin baribir siz aytgandek, siz xohlagandek va bugun men o'tirib xohlagandek tarbiyani biz baribir televiziya orqali targ'ib qila olamiz. Ammo bugun o'sha internetdagi bema'ni narsalar, o'sha so'kinib chiqishlar, xohlagan narsani, og'ziga kelgan narsani gapirishlar e'tiborini tortayotganligi asosiy aholini, asosiy qismini aynan mana shunaqa tortayotganligi deyarli xuddiki o'sha millatni darajasi shunga tushib qolgandek tashvishga soladi. Gap shundaki, o'sha tomosha qilayotgan yoki mazza qilib tomosha qilayotgani har kuni kutayotgan. Nimaga biz shunga o'rgatyapmiz? Ya'ni o'sha biz aytdimki shu narsani, biz o'sha qulaylik beryapmizda, unga qulayda, chunki u xuddi shu narsani u ham xohlaydi va shu narsani titkilab oxtaradi. Bugun nima chiqdi ekan deydi. Xotirjam bir-birimiz bilan ulashyapmizda shunaqa narsada va juda xunuk narsalar borda. Bu boshqa narsa, bu psixologiya bilan bog'liq. Odamlar psixologiyasi bilan hozirgi yashash tarzi va shu narsaga tashnaligi, o'sha ichki ichida bilasizmi qanaqa har xil narsa borda, odamzodda shaytoniy va rahmoniy qarashlarimiz bor va biz bundan qochib qutula olmaymiz va o'sha kechirasiz o'sha ichki istaklarimiz bor, bekitilmaydi, kimdir ko'rsatyapti. Bizga qulay bu. Ya'ni o'zimizga o'xshagan ichki o'sha holatimizga mos tushadigan narsalarni o'qitib ko'ryapmiz. Bu jamiyat psixologiyasi, odamlar psixologiyasi, bu boshqa narsa deyiliga. Ojiz inson o'zini ojizligiga o'xshagan jihati bor odamni o'qitadi. O'ziga o'xshash odamlarni. Ba'zi bir odamlarda o'zaro davralarda o'tirsangiz, nimaga faqat o'sha mavzuda, qanaqadir mavzuda gaplashadi, bir xil mavzuda. Yoki nimaga alamzadalik bor? Nima uchun nima deydi, juda xunuk narsalar va siz hazm qilish xohlamaydigan narsalarni yayrab ko'rsatishga harakat qiladi. Telefonni olib yuradi, bir-biri baham ko'rdi. Nimaga? U o'sha. Lekin televiziya bu, televizor bu oilaviyda. Oilanikida televizor bitta oilada mayli hozirgi paytda oson bo'ldi, juda oson televizor olish. To'g'risi sotib olish bu ham qulayda va bitta oilada deylik 3 ta televizor bo'lsa, nima bo'lsin qayt, mayli yoki bitta televizor bu, demak u oilaga tegishli, to'g'rimi? Va oilaviy o'tirib tomosha qilganida biz farzandimiz bilan tomosha qilganimizda noqulaylik bo'lmasin kerak, to'g'rimi? Yoki biz ekranda ketayotgan tushunarsiz holatni farzandimiz savol tariqasida bersa, biz tushuntirib berishimiz kerak. Mana shu narsa. Endi siz qarangda, siz o'sha o'rta miyoni va juda havaskorlik darajasidagi deymizmi yoki juda mayda narsalar haqida va juda o'sha saviyasizlik, o'sha boshlovchimi deymizmi, ishtirokchi deymizmi, shu ko'rinib turgan bir loyihani tomosha qilyapti va tasavvur qiling.
kimga nima berasiz? O'zingizga berasizmi? Bolangizga berasizmi? O'zingiz mazza qilmayapsiz, bolangiz mazza qilmayapti. Nima berasiz? Nimaga asoslanib televizor ko'rasiz? Yoki nimani tavsiya qilasiz farzandingizga? Shuni to'g'ri tushunish kerak. Har birta televiziya odami buni tushunish kerak. Men asosni qayerdan topib beraman? Mana shu o'rta miyona narsalar bilan topib beramanmi? Ko'rishing kerak va shu bilan o'sasan, deya olmayman. Chunki mana shunaqangi loyihalar bor, shoular bor va juda jo'n savollar ketadi u yerda. Masalan, mantiqiy savol bo'lishi mumkin yoki ba'zi bir faktlar bilan bog'liq. Va bu yerda biz kazo-kazo deb o'tirgan yulduzlarimiz yoki o'sha hozirgi paytda trendga chiqqan blogerlar qatnashadigan shoular bor-da va vaholanki ularni shunchaqa bechoraga aylanib qolishadi, bilasizmi? O'sha savol va o'sha 15 daqiqa davomida o'sha savolga javob topa olmayotganini va bechoraligini tomosha qilib o'tirishingiz kerak. O'sha biz qiziqayotgan tanish chehralar. Kim o'zi ular? Biz nimani o'rgatyapmiz? Masalan-da, men nimani bana tomosha qilib o'tiraman deyliga. Nimani o'rganyapman? Nima beryapti? Men nima keragi bor? Bu yolg'on nima kerak? Undan ko'ra u o'zini ustida ishlash kerak yoki uni bechorani sharmanda qilmaydigan boshqa bir savol berish kerak. Tushunyapsizmi? Buni hammasi nima deydi? Siz bu bilan asosni top bera olmasangiz, bermasligingiz kerak-da. Tushunyapsizmi? Agar u o'sha trenddagi odamdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, hech bo'lmasa o'sha bechoraligini bechoraligini emas, balki boshqa qirrasidan, boshqa iste'doddan foydalanaylik yoki ko'rsataylik. Lekin bu norma bo'lyapti-da. Nimaga? Baribir o'sha nazorat qiluvchilar, o'sha kanalni nazorat qiluvchilar va buni bo'ladi deb o'tkazishadi va qarabsizki efirda ketadi. Va bu narsalarga sharoit yaratilyaptimi? To'g'rimi? Sharoit yaratilyaptimi? Va tushunadigan odamlar bor, shunchaki ko'rmaydi va juda ham xursand. Ularda haqqi bor va ular shu bilan baxtli. Ko'radiganlar bor, bu muhokama qiladi va tisqimaydi. Ular ham haqqi bor. Chunki gap kechirasiz-ku, millat haqida gap ketyapti. To'g'risida yana kimdir borki, ko'radi, da albatta o'sha ko'radi, mazza qiladi. Tushunasizmi? Mana endi belgilab oling-da. Kim tomonda bo'ladi? Biz kim haqida o'ylaymiz? Televiziyani odam sifatida kim uchun ishlashimiz kerak? Yoki o'sha aytyapsizmi, biz boshlovchilar, masalan, deylik, yulduzlar ham boshlovchilik qiladi hozir, o'sha aktyorlar deymiz. Bitta narsa bor-da, haqiqat bor-da. Odamni hamma jihati, hamma tomoni, ichki dunyosi bu ko'zida ko'rinadi. Salohiyati ham, bilimi ham. Gap bo'lsa-da, aktyor deymizmi, boshqa deymizmi? O'sha aytayotgan gapni odamlar ishondi mana deb o'ylashimiz mumkin, yo'q. Bizning fikrlarimiz ko'zimizda chiqadi. Sahnada ham ko'rsangiz, bilib oling, shu narsani bilasiz va ekranda chiqayotgan odamda ham o'sha energiya talanadi, o'sha harorat orqali yo yaxshi ko'rasiz yoki qabul qilmaysiz. Mal fikrim bo'lmaydi, mani fikrim yo'q, o'rta miyonim va o'rta miyona darajamda men shundoq ko'rinishim mumkin emas. Chunki o'sha aslida mana qonuniyat, aslida o'sha energiya orqali boshlovchi deymizmi, o'sha ko'rsatuvni xarakteridagi, o'sha negizidagi nima bo'lsa qat'iy nazar energiyasi orqali o'tiramiz. Bizni tortadi. Spektakl tomosha qilsa ham, u yerda shunchaki maishiy narsalar haqida gap ketsa, faqatgina sun'iy yig'lash, sun'iy kulish bilan o'tib ketadigan tomoshalar bor-u, lekin sog'inmaymiz, bu esimizdan chiqib ketadi. Xuddi televizorda ham xuddi shunaqa narsa. Endi esizdan chiqib ketadigan narsaga urinishni nima keragi bor? Quvvatimiz, o'sha bioquvvatimizni topishga harakat qilaylik. Esdan chiqib ketadi, bo'ldi, nima bo'ldi, nima bo'lgandi, nima chiqdi, kim edi u? Nima uchun yaxshi ko'rib qolmayapmiz? Yaxshi boshlovchilar chiqmayapti, biz ularni yaxshi ko'rib qolmaymiz, xo'p. Chiqyapti-ku, deyliga, birdaniga ikkitasi ko'rsatib olib borar, uchtasi olib borar yoki chiqadi. Nimaga yaxshi ko'rib qola olmayapmiz bu narsani? Chunki o'sha narsa yo'q. Nigohidagi o'sha uchqun yo'q. Va o'sha ichki salohiyati juda ham g'aribligi shunda ko'rinadi va qana qilaman ishonaman unga. Siz tahlil qilib beryapsiz, buni siz sezyapsiz, siz bilyapsiz. Lekin bu juda ham kamchilikni tashkil etadi va bu borada sizning xohishlaringiz yoki mana shu talablaringiz siz ishlayotgan telekanalda belgilab berish mumkin. Lekin kechirasiz, bugungi telekanallar yoki shou dasturlar
aynan siz nigohida ko'rmaydigan bemano qarashlarga ega bo'lgan insonlarga limolim to'lib ketgan. Siz gaplaringizdan keyin bir narsani angladim. Bugun telekanallarni yoki televizorga qarash qiyinligi umuman keraksiz energiya bilan bog'liq, umuman keraksiz energiya taralayotgan bir qanaqadir qutiga aylanganligini his qilyapman. Undan ko'ra uyimizni sovutayotgan yoki isitayotgan o'sha maishiy texnikamiz ko'proq foydaliroq men uchun. Nahotki insonning tarbiyasi bilan bog'liq, qismati bilan bog'liq yaxshiliklarni ulashadigan ana shu matoh bugun siz aytgandek keraksiz bir qutiga aylanganligi alamli juda ham. Alam qiladi, to'g'ri alam qiladi. Va bitta narsa borki, kanalda egalarini tushunmaymanki, o'sha ko'rsatkichlar bor-ku, ko'rsatkichlar bo'yicha va bir xil ishlashadi, bilasiz, shunasini bilasiz-a? Demak, ba'zi loyihalar borki, egizaklar paydo bo'ladi. Nimaga? Chunki mana shuni evaziga shu tomoshabin ko'proq ko'rdi va shunaqa bo'ldi deb o'ylaydi. Deylik, mana novellalar bilan hisoblashishlar ularni. Albatta, novellalar ko'p masalan deylik-a, novellalar ko'rsangiz xo'rligingiz keladi-ku, nima uchun ko'rib o'tiribman deysiz-da. Va to'g'ri bizda ta'sirchan xalqimiz shunaqangi voqealar, dramalar yoqadi, xo'p deylik. Otalar so'z aqlning ko'zi xarakterdagi. Lekin boshqa bir narsa borki, xuddi shu narsani ham san'at darajasida qilsa bo'ladi. Lekin bitta narsa borda, biz dasturlayapmiz aslida tomoshabinni. O'sha fojialarga dasturlayapmiz-da. Mana har qadamda xiyonat, katta bilan kichikning farqi yo'q. Nima deydi? Yana nimalari bor deylik. Qaynona kelin doimo unaqa bo'lish kerak, kimdir befarzand bo'lsa bir yoki qaynota kelinga bemalol jur'at yetarli xohlagan gapini gapirsa, befarzandlik bu fojia misol uchunda deylik va albatta kimdir qurbon bo'lish kerak bo'ladi. Bu nima degani? Mana o'xshash bir mavzular nima degani? Biz chunki tomoshabinni nima uchun tomoshabin mana xuddi ana bilyapsiz mana yoshlar, telefoni bor, telefonni yaxshi biladiganlar YouTube orqali xuddi shu mavzudagi narsalarni hayotiy, real voqealar ko'rsa, endi biz badiiy tarzda shu voqealarni ko'rsatib beryapmiz. Va biz to'g'ri deb o'ylayapmiz, chunki mana yoqyapti. Tushunmayman, tarbiyaviy ahamiyatimi bor bo'lgani uchunmi yoki boshqa bir tomoni borki, u yerdagi fojialarga biz o'rganayotganimiz uchun bo'lish kerak. Mana o'sha otalar so'z aqlning ko'zi o'zini vaqtida chiqqanlar buni hammasida ehtiyot bo'lib qilishga chegaradan o'tishmagan va ba'zi bir narsalarni ko'rsatishmagan yoki bunaqangi darajada qo'rqinchli emasda bo'lish kerak. Bo'lish kerak. Lekin bunaqa emasda. Tasavvur qiling mana xiyonat haqida gap ketdi. Xiyonat bo'ldi. Qo'sh qotillik haqida ketyapti, boshqa qilyapti. Siz yoningizda turgan yoshlar, siz bilan birga tomosha qilayotgan yoshlar, masalan, birga o'tiribsiz, savol tug'iladi-ku, lekin bu haqda o'ylab ko'rmoqchimiz, u ikkinchi xotin haqida olish haqida o'ylagan yo'q, deylik, hali unga tayyor, lekin bu haqda emas, u avvalo o'zi kimdir bo'lish haqida o'ylayotgan bir yosh. Kimdir bo'lish kerak, o'zini topish kerak, kuchli bo'lish. Uning uchun bu muammo bo'lish kerak. Informatsiya sifatida bilish mumkin xolos, informatsiya sifatida. Lekin bu men uchun yomon tomoni shuki biz programmalashtiryapmiz. Shu emotsionalligimizdan foydalanib shunaqa narsa berayotgan telekanallar yoki o'sha ommaviy axborot vositalari mayli biz yoshimiz katta, har qancha bo'lsa ham o'zimiz fikrimizga egadirmiz yoki fikrlashamiz. Lekin bir narsani kechira olmayman. Bugun bolalarning emotsiyasidan foydalanish bu juda katta nohaqlik va adolatsizlik. Bu haqida kim o'ylaydi? Xo'p, ommaviy axborot vositalarida, telekanallarda ketyapti. Yosh bolani oddigini o'sha otasini tashlab ketishi yoki onasini tashlab ketishi yoki kimdir orqasidan xo'rlanishi, bugun ommaviy axborot vositalarida 12 yoshli qiz, 13 yoshli yigit deb shunaqa bir xabarlar tarqayaptiki, siz aytgandek bugun dasturlash va mana shuni oqibatida bemalol o'sha 12 yoshli qizaloq o'zidan yoshi kattadan o'sha jabrdida bo'lishi. Men iltimos qilardim. Bugun iltimos millat bolalarini, davlat bolalarini kelajagimiz yoshlar qo'lida bolalar deyotganimizda aynan mana shu emotsiyalaridan ehtiyot bo'lishliklarini
mana shunday bir tashvishga tushayotgan bir paytimizda bugun ulardan foydalanayotganlarga qanaqa bir nima deydi fikrlarni aytgan bo'lardingiz yoki gaplaringiz bor edi qiziq juda ham. Bu dunyoda hammaning o'zining tanlovi bor va ular shu tanlovga javob beradi. To'g'risida mana masalan men jurnalist sifatida yoki resurs sifatida tanlovim bor, ishim ma'nosida deyliga men bunga javob beraman. Tushunyapsizmi? Bu men uchun muhim narsa. Men shu narsalarga ulush qo'shishni xohlamayman va men iloji boricha qayerda faoliyat ko'rsatishimdan qat'iy nazar professionallik tarafdoriman-da. Ya'ni men hozir aytayotgan fikrlarim shunchaki his-hayajon, his-tuyg'ular emas, bu emotsiyalardan iborat emas. Yo'q, bu bor gapni aytayapman-da va men masalan men o'sha o'zimni tanamni o'tkazib turib, tomoshabin tasavvur qiling, men tomoshabinga aylanaman, ko'raman-da o'sha narsa. Moyillik uyg'onish haqida gapiryapti. Mana endi shu ma'noda nima uchun o'sha fojialar, oldin shu fojialar haqida biz ko'p eshitmaganmiz, deylik. To'g'rimi, noto'g'rimi? Boshqa narsa. Og'ir payt ko'payib ketganga o'xshaydi hattoki. Endi men sabab shuni ko'raman. Tushunyapsizmi? Odamzod qanaqadir dasturlashga o'xshagan narsada. Tushunyapsizmi? O'sha hatto mana bilasiz, YouTube'da e'tibor tortish uchun xohlagan sallaxani bilan chiqarishadi. Ko'ryapsizmi? Va ko'rsangiz, kirdingiz hisobmi? Bo'ldi, buni tomoshabini ko'paydi degan. Nima degani? Mana odamzodning mohiyati ichidagi o'sha narsa. O'sha xunuk narsalar. Ko'rasizmi, bizda o'sha xunuk jihatlarimiz boshqara boshlash kerak emas-da. Xunuk narsalarimiz. Shu ma'noda biz javobgarmiz, tanlovimiz, qatkadir nimadir ma'lumot qo'yapsizmi, televizorga olib chiqyapsizmi yoki boshqa qilyapsizmi? Xuddi shunaqa narsa. Xuddi shu, ya'ni o'zingiz haqingizda o'ylamang. Bor yo'q shu narsa millat haqida o'ylang. Millat haqida o'zingizni farzandlaringiz, mana oddiy, mana o'zingizni farzandlaringizni, o'zingizni oila a'zolaringizni, jigarlaringizni mayda-chuyda yoki bunaqa xunuk narsalarga loyiq ko'rmaysiz-ku, to'g'rimi? Albatta. Himoya qilasiz bu narsadan. Albatta, albatta. Hamma narsaning sabablari bor, ildizi bor. Sabab tushunamiz, lekin oqibat bilan kurashish behuda. Hozirgi o'sha ruhiyatdagi o'zgarishlar odamzodni bu faqat shunchaki o'sha qamab turgan narsasini chiqarib yubordi odamlar. Endi kechirasiz-ku shu narsani jilolash uchun, qanaqadir jilolab turish uchun biz yordam berishimiz kerakmi? Bunaqa narsalar bor. Deyliga, mana fikrlash mumkin. Mana shunaqa formada ko'rsatuv qilish mumkin. Mana mavzuda. Senga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mayli o'sha hozirgi paytdagi o'sha jamiyatdagi bir ma'lum bir muammolar bilan bog'liq tok show qilasiz, boshqa qilasiz. Yo'q, bunga xolis va bunaqa qarash mumkin. Mana xolis qarab qo'ydik. O'ylab ko'r, bu ham senga tegishli deyish mumkin. Faqat o'shanda ham aytayapman-ku, faqat bu gapni ayta olish degan narsa borki, serialda hamma seriallar bir-biriga o'xshash bilib turibmiz va o'rganyapmiz. Odamlar o'shani tomosha qilyapti, chunki tanlash imkoniyati bo'lmayapti. Nima uchun? Chunki televizor ko'radiganlarda shu narsani biz taqdim qilyapmiz. Lekin biz unga yaxshi narsani tavsiya qilishimiz mumkin-ku, hayotiy yorug' serial qo'yishimiz mumkinmi? Mayli, fojialar bo'lsin, boshqa fojiasining sababini ham ko'rsatadigan ko'rsatib bo'ladimi yoki yo'qmi? Bo'ladi-ku shu narsani. Va albatta soqol qo'yib yoki hozirgi o'xshash qizlarimiz qahramon boshqa qahramon bo'lishi shart emas-ku. Unaqa emas-ku. Bizda unaqa emas. Va hamma unaqa emas-ku. Va biz va buning uchun norma deb, biz buni norma deb qabul qilishga kim o'rgatyapmiz yana o'shani? Chunki shuni ko'ryapti-da deyapmiz. Yo'q, ko'rmaydi u. Biz o'rgatyapmiz, unda tanlash imkoniyati yo'q. Shuni ko'rmoqchi, ko'radi, boshqa qolmayapti, chorasiz qolyapti. Va qachondir nimadir javob berishlari bizga to'g'ri keladi va mana shundan xavotir olaman. Biz javob beramiz, bundan xavotir olaman. Mana shu narsani men tez-tez takrorlayman. Hech bo'lmaganda Alloh bergan umrimni munosib yashab o'tishimni bitta chorasi o'zimni aldamaslik ishimda ham. Va buni va bunga amal qilaman, xohlamayman. Yosh bolaga telefonni yaxshi emas va noto'g'riligini yoki deyishdan oldin xuddiki unga variant berish kerak. Bundan ko'ra yaxshiroq buni. Siz yuqorida aytgandek, sili tomoshabinlarga ham bu serialdan ko'ra bunisi yaxshi bo'lishi uchun biz ularga variant berishimiz kerak. Variant bo'lmasa, uni bir taqiqlashga ilojsiz emasmiz-ku, har qanday nohaqdek o'zimizni tutamiz. Demak, bugun telekanallarda u ko'payib ketdi yoki bunaqa noto'g'ri narsalar ko'payib ketdi deb ko'proq gapirishimiz uchun uni aksi o'laroq yaxshiroq
ijodiy mahsullar berishimiz kerak. Biz aynan mana shu yaxshi narsa bera olmayotganimiz uchun o'rniga bular buni tomoshabiniga aylandimi shunda? Yaxshi blogerlar bor, o'zi deyli aktyor va bloger bo'lgan va yaxshi she'rlar o'qib chiqishadi, deyliga yaxshi hikoyalar aytib chiqishadi va sekin-sekin ichidagi birovni aldamasdan aytgan qo'yadigan o'sha postlari tomoshabinda yoki o'sha abonachilarda sonini ko'paytiryapti. Sababi nimaga? Sababi o'sha bo'shliq qolyapti. O'sha bo'shliqda o'sha 3-4 ta bo'lsa ham ijodkorlar to'ldiryapti. Nima uchun bunaqa deb savol beringda? Demak u hamma qatori ish qilmayapti-ku. Yalang'och gapirmayapti, yalang'och gaplar gapirmayapti yoki e'tibor tortish uchun o'ziga xos bo'lmagan ishlar qilmayapti, o'zi bo'lyapti va aldamayapti. Nima degani bu? Tomoshabin ko'ryaptimi? Abonachilari ko'pmi? Ko'rilganlar soni ko'pmi? Milliondan oshib ketyapti, nima degani? Demak, o'sha bo'shliq bor va to'ldirib turibdik. Bu mumkin ekanmi, yo'qmi? To'g'rimi? Televizorni ko'rmasa ko'rmayaptiki, uni ko'ryapti, lekin yaxshi narsa ko'ryapti. O'rgatsa bo'lar ekan? Bor ekan, ehtiyoj bor ekan. Biz yaxshi narsalarga ehtiyoj ko'proq. Haligi xashaki narsalarga emas odamzod. Chunki men bir narsani bilaman, men o'zimni tajribamdan to'g'risi. Men deylik odatda o'sha faoliyat ko'rsatayotgan kanalimda hamma kim kelsa, kadrlar kelsa, deylik yoshlar kelsa, boshlovchi bo'laman, muharrir bo'laman yoki rejissor, Oybek siz gaplashib bering, Oybek siz gaplashing. Fikringizni ayting deysan. Nimaga bitta narsani bilaman. Xuddi o'sha munosabat yo'q o'shalarda. O'sha qadam bosayotganlarda o'sha men aytadigan fikrlarim yoki men eslatmalarim, oddiy yo'l yo'rig'im, o'sha beradigan savollarim, o'rtadagi muloqotni ular ko'rishmaganini bilaman, tushunaman. Mana sabab qaytdi. Biz maktab ko'rdik, har holda oyog'imizga turib oldik, lekin ular ko'rishmayapti o'sha maktabda. Kelishyapti o'sha shu sohada o'qiydiganlar. Tushunyapsizmi? Faqat juda kichkinagina narsa bilan. Aslida dunyoni og'dar to'ntar qiladigan yoshda bo'lish mumkin-da odamzod o'sha ichki zavqi bilan. Yo'q, ular unaqa emas. Chunki shunaqa talabda o'zi bo'lmagan. Tushunyapsizmi? Lekin yo'q, men hozir bitta loyihada aktyor bilan ishlayman. Deylik, bemalol aytib olaman va o'shani sindirishdan boshladim. O'zini sindirishdan. Vaholanki o'sha yosh aktyor bo'lsa ham, u ham dars beradi aslida. Lekin birinchi qiladigan shu uni sindirishdan boshladim. Bu loyihaga tayyorlagunimgacha uni hammasini boshqatdan o'zingni yig'asan, sindirasan, yig'asan dedim va rozi bo'ldi. Va aytdim, tayyor emasmisan, ishlama deyman. Ket, dars berma deyman. Shu mana shu narsalar yetmayapti. Gap meni tanlovimda va gap bizni tanlovimizda. Yaxshi narsaga ham o'rgatsak bo'ladi. O'sha tanlovimiz yomon narsaga o'rgatyapmiz va tanlovimizga javob beramiz. Va mana shu meni xavotirga soladi. Hech bo'lmasa shuni eslatib turishni xohlayman. Hamma joyda shuni eslataman. Baribir yuqorida aytib o'tganingizdek, tabiiylik, oddiylik va rost munosabatlar bahosini hech qachon yo'qotmaydi va bebaholigi abadiy qoladigan bir chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Bugun alamlar haqida, alamli taraflar haqida ko'p gapirdim taraflar dasturida o'zimga ham ta'sir qilyapti. Kimnidir obro'sizlantirib obro' topayotgan shoular, obro'sizlantirib obro' topayotgan dasturlar qadriyatlarimizni sindirish uchun xuddi ataylabdan urinayotgan o'sha dasturlar siz aytgandek aynan o'ylab chiqilgan dasturga o'xshashligi meni hayratga solib o'ydamanda xayolimni bu dasturlash siz aytgandek xuddi insonlar mana shu mayda maishiy narsalar bilan ovora qilib qo'yish uchun media sohasi o'zi e'tibor yoki o'zi bilmagan holatda bir yomon yo'lga tushib qolganligi meni yana bir bor tashvishga soldi. Endi bugungi tomoshabinlarni baxtli taraflarini ham aytib o'tsak, bugun tomoshabinlarni yuqorida aytgandek yaxshi taraflariki tanlovi ko'p, siz aytgandek o'zini tanloviga ishonish kerak va qaysidir telekanalni ko'rishni tavsiya etmaysiz bilaman, lekin qanday dasturlarni ko'rish ular uchun, ruhiyati uchun, hayoti uchun foydasi ko'proq deb o'ylaysiz? Zamonaviy yoshda, zamonaviy qarashlarga ega bo'lgan insonlar ko'proq baribir. Yaxshi narsa ko'rdimmi deylik, yaxshi film ko'rdim. O'zbek filmlaridan zamonaviy rejissyorlariki bo'lishi mumkin. Yoki yaxshi ko'rsatuv ko'rdimmi yoki yaxshi bir narsa o'qib qolgan bo'lishi mumkin va iloji boricha men o'sha egasini topib rahmat aytaman yoki tabriklashim mumkin-da. Men hozir men ayta olmaymanda shu narsani.
tasavvur qiling, men hozir ayta olmayman. Men yaqin orada mana narsani ko'rdim, mana shu loyihani ko'rdim, ko'rsatuvni. Va maza qildim yoki tabriklash. Mana bu zo'r narsada ichingizda zavq uyg'onadida sizdan oldin kimdir qildi, qilgani uchun tabriklash mumkin bo'ladi. Tabriklayotgan joylarim bor va o'sha ijtimoiy tarmoqlarda qo'yiladigan o'sha yoki YouTube'da qo'yilgan yaxshi mahsulotlar uchun qilinayotganda munosabatim bildirib ketaman o'sha egalariga. Yoki yaxshi fikrlar uchun, yaxshi postlar uchun aytish mumkin bo'ladi. Yoki mana hozir men deylik istagan kanalimizni olaylik. Mana bu narsani ko'ring deya olmayotganim o'zi nimada? Ya'ni aytmoqchimanki, men ham tomoshabinman-ku. Albatta. Nimaga men o'zimni faktorimni esdan chiqaraman? Nimaga esdan chiqaraman? Yo'q. Esdan chiqarmayman. Men loyihalarni ko'raman, g'oya zo'r. Va yana bitta narsani hozir shu o'rinda aytib ketay, nima uchun retro filmlarga odamlar ehtiyoji baland haligacha. Baland va haligacha va ular yoshlar ham ularga qo'shilyapti. Nima uchun? Nima degani? Biz yetib keldik, o'sha rasiga yetdi, ya'ni bo'shliq bor. Uni to'ldirish uchun qilyapmiz. Kichkina-kichkina nega parcha-parcha qilib qo'yishadi filmlardan yoki dublyajdan qo'yishyapti. O'sha yoshlar ham qo'yapti o'zidan, tushunyapsizmi? O'sha aloqasi bor. Ular o'rganishga harakat qilyapti, ko'rishga harakat qilyapti. O'sha xuddi shunaqa narsa. O'sha bo'shliq bo'shliqni to'ldiradigan payt keldi. Albatta hamma narsa juda zo'r narsalar bilan, juda baland narsalar bilan emas, juda oddiy narsalar bilan bo'lishi mumkin. Tushunyapsizmi? Ertalabki tonggi dasturda gapirasizmi? Ha, deyliga, kechki dasturda gapirasizmi? Gapirasizmi? Nimani gapirasiz? Gap shunda, nimani gapirasiz? Gapirishga haqqingiz bormi? Tomoshabinga men ishonaman, o'zini tanloviga. Balki ko'rmayotgan uchun xursand ham bo'larman. Men ko'rmayman dedi-ku, aytishadi-ku deylik. Endi televizor ko'rmayman, bu sizga sal tegadi. Lekin bir vaqt o'zida hozirgi bir holatga olib qaraganda, haqiqatda o'sha o'rtamiyona narsani ko'rmasin. Yaxshi narsani quloqqa yetib boradi, ko'radi. Yaxshi odamlar tavsiya qilishadi. O'zi topib oladi deysiz. Topib oladi. To'g'risida, topib oladi. Masalan, hozir bitta loyiha ayollar bilan bog'liq loyihani amalga oshirayotgan bo'lsak-a va odamlar mana biz e'lon yozamizda va xuddi shunaqangi taqdir yoki hikoyasi bor bo'lgan qatnashchilar topsangiz, tavsiya qilsangiz, marhamat deymiz-a, o'shanga kelyapti. Bu munosabat. Demak, o'sha narsaga ham birovni taqdiriga befarqmasdi odamlar. Va u tavsiya qilyapti o'zini qishlog'idan, o'zini shahridan, o'zini mahallasidan kimnidir tavsiya qilyapti. Bu nima degani? Bu ko'rsatkich degani. Bu to'g'ri, hammasi to'g'ri emas, yo'q, ko'rsatkich eng muhimi, u his qilyapti, begona emas. Mana men uchun shu narsa muhim. Ya'ni hayrozi kelmagan bir paytda sizga munosabat bildirishadi. Lekin hozir biz ko'r-ko'rona nima deydi, reyting uchun kurashadigan bo'lsak va bu kerak to'g'ri, lekin qanaqa reyting uchun kurashamiz? Kimlar belgilagan reyting uchun kurashamiz? Kimlar va qaysi darajadagi odamlar tomoshabin belgilagan reyting uchun kurashamiz? Hamma gap shunda. Mana shu haqiqat ko'zimizni katta-katta ochishimiz kerak bo'ladi. Lekin siz ham tavsiya qilaman, maslahat beraman. Eng muhimi aldamasangiz o'zingizni, tayyor bo'lgan gapingizni aytasiz, asosga yetib kelsangiz, keyin ko'rsatuv qilsangiz va buni orqasidan zavqlansiz va keladigan suhbatdoshingiz masalan deylik bilmadim siz hayrozi keltirmagan gapni gapirib ketsa yetadi. Sizda shunga urining. Ya'ni qolgan narsani o'sha gap tavsiya qilishadi. 10 ta odam, 20 ta odam, 1000 ta odam bu ko'rsatkich va u sizni topishadi. Masalan, menga yoqadi shu narsa. Mani topishlari yoqadi. Va mana erishganim shu. Menga o'sha qanaqadir hikmatga yetib kelganim mana g'alabam. Qanaqadir mani qidirishgani va mani tushunayotganlari ha deyliga, mani yonimga kimdir keldi-da va tashlab ketmayotgani mana shuncha mani shu ko'rsatkich. Rizqimi, foydami to'g'ri yo'lda bo'lsa, yaratganda o'zi yetib beradi. Men shuni bildim. Va faqat bitta oddiy yo'li bor. Biz qiladigan ishimiz sevishimiz kerak, sevishimiz kerak, sevishimiz kerak. Va bu shunchaki emas, buni sevish kerak va o'zimizni bag'ishlashimiz kerak. Va shartsiz sevgi bo'lish kerak. Albatta, hech qanaqa turmasi kerak, chunki siz tayyor bo'lganingizda va sevganingizdagina nimadir chiroyli
nimadir paydo bo'ladi. Boshqacha yo'li yo'q deb hisoblayman va odamlar sevish kerak. Odamlar sevish kerak, yaxshi ko'rish kerak va hurmat qilish kerak. Ularni yerga tushirib yubormaslik kerak. Bo'ladi, yetadi emas, yo'q. Ular balandda bo'lish kerak va o'zingizda menga qiziq emasda pastdagi pastga qaraganimdan ko'ra balandroqda qarab va o'sha hurmat qilishni boshlasam, u meni tushunayotganini sezsam, bu zo'r narsa. Pastda bo'ladigan bo'lsa, men ham pastga qarab o'tirib olishim kerak, yotib olishim kerak. Bu narsa emas. Men suhbatdoshimni ham balandga ko'taraman. Tomoshabinni ham va millatni ham hech qachon pastda ko'rish xohlamayman. Va ba'zida men ba'zi bahs munozaralarga aralashmasligim sababi yetib boradigan joylarimiz bor-da biz. Gap so'z bilan emas, yetib borishimiz kerak bo'ldi. Ko'rishimiz kerak. O'sha qiyinchilikda ham o'sha ko'rguliklar bo'lish kerak va keyin yetib boramiz. Va keyin tushunamiz-u degan umid bor menda, taskin bor. Keyin tushunamiz-ku, har qanaqa odamni yetib boradigan nuqtasi bor. Tushunib yetadigan. Masalan, sizga necha oylik hamma narsani sharoiti yaratib beray. Necha oylik to'g'ri yo'l ko'rsating. Ko'rsizdan mana ko'rga hassa dey, lekin siz baribir yashab o'tganingizdan keyingina bu narsani tushunasiz. Buni hamma narsaga tatbiq qilish mumkin. Va o'shani so'g'ini ham yesiz tushunasiz. Achchig'idan va nima deydi, mazasidan, shirin joyidan totib ko'rganingizdan keyin, "Aha, shunga ketdi, bo'ldi" deysiz-da. Buning uchun kerak. Lekin odam ertaroq tushunishga harakat qilmaydi nimagadir. Bir gap bor. Tezroq tushunish imkoniyati bo'lgan bir paytda odamlar shu ishni amalga oshirmaydi degan yaxshi gap bor-da. Shunaqa tezroq tushunish, tezroq o'rganish imkoniyati bor-u yo'q. Albatta bir cho'kish kerak bo'ladi. Yoki peshonasi qorib tegish kerak bo'ladi. G'alati insonga xos bo'lgan narsa va ishda ham shunaqa, ya'ni kanallari taqdiri ham shunaqa bo'lmasligi kerak-da, o'zini aldamaslik kerak va yana bitta menga yoqmaydigan narsa bor va buni ochiq aytaman. Tan olish kerak. Tan olishni bilish kerak. Talantli odam yoningga keldimi? Tan ol. Shunchaki qo'rqma, nimagadir qo'rqishadi bizda. Kechirasiz, bayt qaysidir bir necha kanallardagi faoliyatni kuzatganimda va ba'zi bir suhbatlarda bo'lganimda bas shu narsani sezib turaman-da, xavotirlik bilan. Yo'q. Talantli odamlar yo'qotsangiz va siz faqatgina havaskorlar bilan va o'rta miyona odamlar bilan qolasiz va o'sha darajadagi ishlar qilasiz. Ijrochilar emas, iste'dodli odamlar kerak sizga. Iste'dodli odamlar nima qilayotganini yaxshi biladi. Faqat uni ko'ra olsangiz-da, mana shu qo'rquv bo'lmasa kanallar ham gullab yashaydi. Kadrlar masalasida qo'rqish shart emas. Men ikkinchi bal darajada bu qo'yitaman. Yo'q. Hech kim ikkinchi daraja bo'lmaydi. Qachonki mana shu qarash to'g'ri shakllansa. Ko'rasiz, mana hamma sabablarga ko'ra ildizi nima bilan boryapti. Ya'ni biz kanallardagi ahvolni sababi biz bilgan odamlarimizdan bizni ijrochi odamlar yig'ib olamiz-da. Faqat ijrochi sizga qulay ish qilib berishadi, bo'ldi. U o'zi bo'lmaydi. Boshqa bo'lsa sizga qulay va sizga yoqqani uchun sizga iltifot qilishadi va siz hech qanaqa tekkizgina ko'rsatuvlar qilasiz. Bo'ldi, siz bo'ldi shu. Yo'q, unaqa emas. Ko'ra olish kerak. Ertani ham ko'ra olish kerak. Bugunda oyog'ida ham mustahkam turish kerak va yonida ha 3 ta bo'lsa ham, 4 ta bo'lsa ham o'ziga xos va talantli, o'zini dunyosi bor bo'lgan ijodkorlar yurganini his qilish kerak. Bo'ldi, ko'p shart emas. Ular biladi nima qilayotganini. Ularda g'oya ko'p bo'ladi, lekin bizda qo'rqishadi. Men g'oyam ishlash kerak, bo'ldi, tamom assalom. Mana men boshqarishim kerak. Mana g'oyam muhimroq. Sen nimani tayyormasan? Yo'q. Men tajribamda ko'rdim va bu xatoligini ham bildim va natijalar ham shunaqa bo'ldi-da. Shuning uchun men juda ham xursandman, men eshitishni bilaman. Qatgachadir yetalab olib borib qo'yishim mumkin chasiga yaramasam, shu muhimroq. Va shuni hisobga olsa, yaxshi telekanal qilsa bo'ladi, yaxshi radio kanal qilsa bo'ladi. Komanda bu bir-birini to'ldiruvchi bo'ladi. Hammaning o'zini ishi bo'lsa, bo'ldi, olam guliston. Faqat ochiq ko'ngil bo'lish kerak. Ana o'shanda siz ochiq ko'ngilsiz va sevasiz va yoningizda turgan odamlar ki o'sha energetika bilan ko'rsatib qolasiz. Bu nima degani? Bu mana shu. Mana shu oddiy sabab shu. Siz murakkab montaj qilmang, lekin o'sha narsa sezilsin, bo'ldi. Sezilsin. Operator mazza qilib ishlasin. Operator men bilan mazza qilib ishlayotganini sezishim kerak mana.
keyin safar yana men bilan chiqqisi kelish kerak. Oddi shunaqa, menda shunaqa ishlar. Bo'ldi. Mana shu nimadan boshlanadi, ko'ryapsizmi? Montajchi raz-razat qilmasin, anu birga yoqmaydi. Majburiyat bo'lmasin-da, kesinda mazza qilsin, sog'insin. Mana shu ko'ryapsizmi? Bu narsalar mazza qilib, shu zavqlar, o'sha e'tibor, mehr birlashgandan keyin yaxshi mahsulot bo'ladi. U anu iddao qiladi. Tushunyapsizmi? Men o'zi kech ketganman. Bu g'alati narsa bu. Buni hamma narsa. Ko'rasizmi, hamma narsa bir-biriga bog'liqda. Buning uchun sog'lom muhit yaratish kerak. Buning uchun iste'dodli odamlarni ko'ra bilish kerak. Buning uchun tan ola bilish kerak. Buning uchun tabriklashni uddasidan chiqish kerak. Boshqa hech qanaqa men ko'raman siri yo'q. Bu odamlarni o'rganish kerak. Yaxshi narsalarga o'rgatsa bo'ladi. Yaxshi loyihalarga. Va ishonaman, qanchalar ertaga shu bir xil qolipda ketayotgan kanallar ertaga vaqtiga ozgina achinadi. Achinadi ozgina. Chunki haqiqatga yetib borishadi. Va umuman olganda hamma javobgar millat uchun. Va o'sha javobgarlikni his qilish kerak. U qadar to'rtta odamni hali qonunni to'ydirish uchungina emas, bu kanal unaqa bo'lishi kerak emas. Hamma narsani javobi bor va ular ustun bo'ladi. Ular qarang-da, kimdir tomoshabin talabiga binoan sog'ingan narsani berish boshqa narsa. O'sha ko'rsatuvni navbatdagi mavsumini tasavvur qiling, davom ettiringlar deb bu sog'inch bu. Ha? Boshqa narsa. Lekin sen shuni xohlovdingmi? Ol mana. Mana senga show, mana artist. Mana blogerlar, mana ol. Da, shunaqa. Va u xotirjam chiqadi-da kitob o'qimasligini aytadi. Kitob o'qisa uxlab qolishini aytadi. Ustidagi kiyimi ustidan kuladi. Maktabda umuman yaxshi o'qimaganligi haqida ham bemalol gapiradi. Ki Japon mana kimdir, ha, sen ana qildingmi? Kesatadi va ochiqchasiga haqorat qilsa ham va bu norma bo'lyaptiki. Ya'ni ko'rasizmi, endi biz real hayotimizni, ko'chadagi hayotimizni endi biz bu yoqqa ham o'xtayapmiz. Mana shu, deydim, shu mana bolalarim xohlamayman albatta mana shu ekan hayot deyishini. Shunaqa, shu gapirsa albatta gap ko'p. Faqat ishlash kerak, sevib ishlash kerak, kamroq gapirib ko'proq ishlash kerak. Bugungi taraflar dasturida media sohasidagi bo'layotgan ishlarni yaxshi va yomon demaymizku, noto'g'ri taraflarini tahlil qilib berganingiz uchun sizga tashakkurimni aytaman va siz bunga haqli edingiz. Uzoq yillik tajribaga ko'ra ustoz jurnalist, rejissyor, masalan, o'sha ko'p mediadagi faoliyatingiz davomida har bitta ishingizni kuzatib boramiz va bugun kungacha muxlisimiz va shunday loyihalarim bo'lganki, hattoki sizni qilgan o'sha mualliflik dasturingizga ilhomlanib qurilgan meni loyihalarim bo'lgan. Va ushbu loyiha ham qaysidir ma'noda sizni dasturlaringiz ilhomlantirgan, mana shundan zavq olib qilganman. Bugungi tahlilingiz va tashrifingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiraman. Oybek Ahrorovich, millatga, yurtga, vatanga xizmat qilib hech qachon charchamang. Ijodingizni kuzatish nafaqat bizni yangi avlodimizga ham nasib etsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Xush kelibsiz. Rahmat, xushvaqt bo'ling. Sizga ham omad tilayman. To'xtamang, o'sha zavqni yo'qotmang. Rahmat.